Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve mağfireh. Hürmetlik müminin ve müslimin biraderler. Allah subhanehu ve ta'ala bugün uluk günde, şereflik saatte, faziletlik eyyamda, uzay yakınlardan bu mübarek camiaga ihlas ve itkallar bilen basıp gelgen kademlerimizge ülken acir ve mükafatlar nasip etsin. Ve hamde Allah subhanehu ve ta'ala berçelerimizi basken kademlerimiz bilen günah ve hatalarımızını afu ve mağfiret eyleb uzun huzuru da derecat ve mertebelerimizini yukarı eylegen bulsun. Ve bizlerini bugünlük günde acizlik bilen kıladigan taat ve ibadetlerimizini dergahıda husnu kabul eyleb, kıladigan dualarımızını icabet ve kabul etsin. Elhamdülillah, elhamdülillahi ala ni'metil iman, velhamdülillahi ala ni'metil islam, ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in, amma ba'd. Evvelen siz bizni yo'q olamidan bor olamiga keltirgan, o'z nuri pokidan jon baxsh etgan, rizq va ro'zimizga kafil va vakil bo'lgan, anvoy ne'matlar ila mamnun etgan, iymon va islom ne'mati bilan sarafroz aylagan Robbimiz, xoliqi haqiqimiz Janobi Bori taologa beadad va behisob hamdu sanolarimiz, stoish va maqtovlarimiz bo'lsin. Soniyam butun dunyolarga rahmat va mag'firat bo'lib kelgan Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazratlariga durudu salovatlarimiz, tahiyyot va salomlarimiz bo'lsin. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning buyuk sahobalaridan u zotga 10 yil xizmat qilib, go'daylik chog'laridan Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning xizmatlarida voyaga yetgan Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda shunday marhamat qilarlar. نام النبي صلى الله عليه وسلم نومة خفيفة بركن ديدلر أنس رضي الله عنه اتلر جناب نبي محترم صلى الله عليه وسلم برأس يقجى چومدلر أزجنا ينجل برأخلاب قلدلر ثم قام Sonra uykularından uygandılar da وَرَفَعَ رَأْسَهُ مُتَبَسِّمًا ve tabassum kıyan halette cilmeyen halette başlarını kütardılar. Fakile ve şunda biz ettik ki ey Allah'ın Resulü nimesini hursan kıldı. Nime üçün tabassum bilen hursan hüşşahçı halette türüpsüz deyip soradık. Şunda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kıldılar ki nezalet aleyye anifen sura fekara aleyna inna a'tayna kel kevthar fasalli li rabbike vanhar inna şani'eke huvel ebter. Şimdi Rasulümüz aleyhisselam merhamet kıldılar ki hazır menge bir sure nazil buldu dediler de İnna a'tayna kel-kevser suresini tilavet kılıp verdiler. Bu surede Allah Teala merhamet kılıp elbette biz ey dostu Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sizge kevserini ata ettik. Biz Rabbinizge namaz okuyun ve canlık soyun, kurbanlık kılın. Elbette sizini yaman kurup hakaretlegenin özü abtar orqasi kesik durdub Alloh taolo mana shu surani nozil qilgan ekan. Ulamolarimiz aytadilarki, mufassir kiromlar bu suraning nozil bo'lishligini sababi Ibn Abbos radhiyallohu anhu marhamat qilgan ekanlarki, As ibn Voil Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni
masjiddan chiqayotgan vaqtlarida eshigida tayida, masjidni eshigini tayida ostonada Os ibn Voil Rasulimiz alayhisalotu vasallam bilan to'qnash kelib qoldi. Rasululloh masjiddan chiqib kelyaptilar, u kirib boryapti. Ikkalalari Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Os ibn Voil eshigida ostonasida bir-birlariga yo'liqib o'sha joyda bir ozgina suhbat bo'ldi. Shunda Quraysh ahllaridan bir jamoasi Masjidul Haramda ichida o'tirgan edi. Os ibn Voil kirib bo'lgandan so'ng Quraishliklar aytdiki, "Manzallazi tuhaddisuhu?" Kim bilan gaplashding ostonada deb so'radi. Shunda Os ibn Voil aytdiki, "Zalikal abtar." O ana o'sha orqasi kesik bilan gaplashib qoldim dedi. Abtar degani orqasi kesik. Nima uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni abtar orqasi kesik dedi? Chunki Quraysh ahllari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'g'illari Tohir degan o'g'illari vafot qilgan vaqtida Rasulimiz alayhisalotu vasallamni abtar deb nomlashib olgan edi. Chunki jahiliyat davrida biror bir erkak kishini o'g'il farzand qolmasa, jahiliyat odamlari u kishini abtar, orqasi kesik deb atardi. Buni orqasi kesik, davomchisi yo'q buni deb turib abtar deb nomlardi. Shuning uchun Rasulimiz alayhisalotu vasallamni o'g'illari Tohir vafot qilganda Rasulullohga ham abtar deb nom qo'yib olgan edi. فَسَمِعَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَا قَالَهُ الْعَاصِ Şunda Rasulümüz sallallahu aleyhi ve sellem As ibn Vail'ni haligi sözünü eşitip kaldılar. Arkası kesiydi yani yapını eşittiler de فَحَزُنَ قَلْبُهُ Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hafa buldular, mahzun buldular. Ana şu peytte Allah subhanahu ve ta'ala Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning qalblariga tasalli berishligi uchun va dushmanlariga javob o'laroq mana shu Kavsar inna a'toyna surasini nozil qilgan ekan. Alloh taolo bu bilan nima demoqchi? Law asha ibnuka fala yakhlu imma an yakuna nabiyan aw la wa in lam yakun nabiyan fala yakunu laka fihi sharaf وَإِنْ كَانَ نَبِيًّا فَلَا تَكُونُ أَنْتَ خَاتِمَ النَّبِيِّ Yani ey dosti Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eğer oğlingiz hayat bulup sizden kiyin bu hayatı dünyada ömür güzaralli kiyende ya peygamber bulardı ya peygamber bulmasıdı. Şimdi eğer o peygamber bulmasa siz uchun u o'g'lingizda sharaf bo'lmas edi. Faxr iftixor tuyg'usi bo'lmas edi. Lekin nabodo u payg'ambar bo'lganda siz xotaman nabiyin payg'ambarlarning oxirgisi bo'lmas edingiz. Shuning uchun biz sizni o'g'lingizni jonini qabz qildik. Hargiz mahzun bo'lmang deb Alloh taolo marhamat qildi. Va yana Alloh marhamat qilgan ekanki Ey dosti Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mani ismim bilen sizni ismingiz Tevhid kelimesi de La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Azan yani lafızları da Eşhedü en la ilahe illallah Ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah Hatta takbirde hem namazda hem Doim mani ismim bilan sizni ismingiz doim qo'shib birga zikr qilinadi. Siz ey do'sti Habibim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Kavsar sohibisiz. Qanday siz abtar bo'lasiz? Qanday siz orqasi kesilgan bo'lasiz deb Alloh taolo rasulimizga tasalli berishlik uchun ushbu surai muborakani nozil qildi. Ibrohim mata fi halir rido Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni 3 ta o'g'illari bo'lgan ekan.
İbrahim degan o'g'illari şu emizilik vaqtida olamdan o'tgan. Ba'zi bir rivoyatlarda kelarkanki 7 kunlik bo'lganda o'tgan degan gaplar ham bor. Ikkinchisi Qosim degan o'g'illari payg'ambar bo'maslaridan avval tug'ilib, payg'ambar bo'maslaridan avval vafot qilgan. Xo'p. Va İbrahim va Abdulloh degan o'g'illari bo'lgan. İsmi Toyib, Tohir degan uni ismi bo'lgan. Abdullohni yana boshqa ismlari demak, Toyib va Tohir. U payg'ambarlikdan keyin tug'ilgan Makka mukarramada va go'dayligida vafot qilgan. Endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizlariga keladigan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizlari 4ta bo'lgan: Fatima, Ruqiya, Zaynab, Ummu Gulsum radhiyallohu anhunna. Bularda hammasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farzandlarini hammasi İbrahim'den başkası hamasi Hadice radiyallahu ta'ala anha onamızdan tug'ilgan bo'lgan. İbrahim ise o'sha Moriy Qibtiyya degan cho'rilaridan tug'ilgan bo'lgan. Rasulullohning hamma farzandlari o'zlaridan avval vafot qilgan, magaram Fatima Zahra onamiz 6 oydan keyin Rasulullohdan keyin vafot qilganlar. Qolgan farzandlarning hammasi Rasulullohdan avval vafot qilgan. Xo'p, endi oyatga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Alloh nima dedi? Inna a'toynakal kawsar dedi. Albatta biz sizga Kawsarni ato etdik dedi. Kawsar nima deilsa, mufassirlar aytadilarki, u Kawsar jannatdagi bir havzdir, bir havzdir. Yana ba'zilar aytadilarki, Kawsarning ma'nosi fadailun kasiratun, ko'p fazilat degan ma'nosi bor dedilar. Ya'ni biz sizga Kawsarni ato etdik degani sizga ko'p fazilatlar berdik. Yo bo'lmasa yana mufassil aytadilarki, Kawsarning ma'nosi xulqun hasanun, sizga chiroyli xulq ato etdik. Yana ba'zilar aytadilarki, Kawsardan murod sizni zikringizni, sizni ismingizni yuqori qildik. Ya'ni azon iqomatdayu, takbirdayu, hatto tavhid kalimasida ham Xudoning ismi bilan doim billasmi zikr qilinadi. Yo'inki yana boshqa bir ulamolar aytadilarki, Kawsardan murod Rasulullohning avlodlari va Rasulullohga ergashgan zotlar deydilar. Yana ba'zi bir mufassillar aytgan ekanlarki, Kawsardan murod Rasulullohning ummatlari. Yana aytibdilarki, Kawsardan murod Qur'oni Karim. Yo bo'lmasa ulamo avlodihi, o'zlarining avlodlaridan chiqqan ulamolar. Xullas kalom hammasini jam qilganda, demak, ko'p yaxshilik deilsa, shuning ichiga o'sha Havzi Kawsar ham, ummatni ko'pligi ham, ummatni ichidagi ulamolar ham, u kishiga ergashganlar ham hammasi chiqaveradi. Ko'p yaxshilik deilsa, demak, ichiga hammasi kirib ketaveradi. Xo'p, endi Alloh subhanahu va taolo oyatni davomida nima dedi? Fasolli li robbika dedi. Bas Robbingizga namoz o'qing. Mana shundan maqsad Qurbon hayiti namozini o'qing. Vanhardan murod jonliq so'ying, qurbonlik qiling deb Alloh taolo marhamat qildi. Endi Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlarini hadis shariflarda aytadilarki, "Man kana lahu sa'atun falam yudhi falyamut in sha'a yahudiyan va in sha'a nasraniyan." Ya'ni kimgaki Alloh taolo rizqida kengchilik bergan bo'lsa, boylik bergan bo'lsa, moli davlat bergan bo'lsa, qodir bo'la turib qurbonlik qilmaydigan bo'lsa, xohlasa yahudi bo'lib o'lsin, xohlasa nasroni bo'lib o'lsin degan ekanlar. Kimni qurbiyati yetib turib, qodir bo'la turib bir jonliq so'yib qurbonlik qila olmasa, xoh yahudi bo'lib o'lsin, xoh nasroni bo'lib. Boshqa bir hadis sharifda esa, "Man kana lahu sa'atun falam yudhi fala yuqarribanna musallana." Kimgaki Alloh taolo kengchilik bergan bo'lsa-yu, lekin qodir bo'la turib qurbonlik qilmasa,
bas bizni namozgohlarimizga, masjidlarimizga yaqinlashmasin deb marhamat qilgan ekanlar. Qodir bo'la turib qurbonlik qilmasa, bizning masjidlarimizga yaqinlik qilmasin. Hop, va an Ali radhiyallohu anhu man kharaja min baytihi ila shira'il udhiyati kana lahu bi kulli khatwatin 10 hasanat wa muha anhu 10 sayyi'at wa rufi'a lahu 10 darajat. Ali karramallohu wajhahu aytadilar, kim uydan qurbonlikka bir jonliq sotib olishlik uchun bozorga chiqadigan bo'lsa, har bir bosgan qadamiga Alloh taolo 10 ta ajr mukofot beradi va har bir bosgan qadami bilan 10 ta gunohini kechiradi va huzuridagi maqomini, martabasini 10 pog'ona ko'tarib qo'yadi debdilar. Kim qurbonlikka bir jonliq sotib olish uchun bozorga chiqsa, har qadamiga 10 ta savob, har qadamida 10 ta gunohi kechirilib, Xudoning huzuridagi maqomi 10 pog'ona ko'tarilar ekan. Va yana marhamat qildilarki, va iza takallama fi shiroiha kana kalamuhu tasbihan. Endi bozorga chiqib, o'sha qurbonlikka bir jonliqni sotib olishlik asnosida shu sotib turuvchi o'sha hayvonni sotib turgan odam bilan yoki dallol bilan gaplashsa, to ishini bitirib shu jonliqni sotib olguncha gaplashsa, gapirsa, kana kalamuhu tasbihan, uni gapirgan gaplari tasbih bo'lib nomi amoli yoziladi debdilar. U gapiraveradi, munchaga bering, sal o'tib bering deydi, savdolashadi, shunda gapirgan gaplari tasbihni o'rnida o'tadi. Va iza naqada samanaha kana lahu bi kulli dirhamin 700 hasanat. Endi kelishib bo'lgandan keyin haligi jonliqni pulini sanab bersa, har bir dirhamiga 700 ajr mukofot Alloh taolo uni nomi amoli yozib qo'yadi degan ekanlar. Har bir tangasiga 700 ajr, 700 mukofotni nomi amoliga yozadi. Va iza tarahaha alal ardi yuridu zabhaha istaghfara lahu kullu khalqin min mawdi'iha ila al ardi sabi'ati. Endi qurbon hayiti kuni qurbonligini yerga yotkizib, shu tomog'iga pishoqni tirab, shu jonurni bejon qilaman deb so'yishlikni xohlab, yerga oyoq qo'lini baylab yotkizsa, istag'fara lahu kullu xalqin min mawdi'iha. O'sha jonivor qurbonlikka so'yilish uchun yotkizilgan hayvonni shu makoni to 7-chi qavat yerga qadar qancha qurt qumushqa bo'lsa, qancha tirik jon bo'lsa, shularda hammasi o'sha qurbonlik qiluvchini haqqiga istig'for etar ekanki, ey Robbim, shu bandayni gunohini kechirgin. Tushuntira oldimmi? Shu yotkizdi, shu yotkizgan joyidagi tamomiy hasharotlar, qurt qumushqalar, hatto 7-chi qavat yerga qadar qancha mahluqlar bo'lsa, o'shalarda hammasi shu qurbonlik qiluvchini haqqiga istig'for etib, Allohdan gunohini mag'firat qilishligini so'raydi. Va iza haraqa damaha khalaqallohu ta'ala bi kulli qatratin min damiha 10 min al malaika. Bo'yniga pichoq tortib, endi shu jonurni qonini oqissa, Alloh taolo har bir qatra qonidan 10 ta farishtani yaratib qo'yadiki, qiyomatga qadar qurbonlik qiluvchi kishining haqqiga u farishtalar istig'for etib turadi degan ekanlar. Har bir qatra qoniga 10 ta farishta to qiyomatga qadar o'sha qurbonlik qilgan kishini haqqiga istig'for etib turadi. Va iza qassama lahmaha kana bi kulli luqmatin misla itqi raqabatin min vuldi Ismoil alayhi salam. Endi qurbonliklarini go'shini taqsimlab,
yetim yesir beva beçara konu koşunu yarı dostlarına ulaşamandıp şu kurbanlı kıyan canvardı koşunu taksimlese Allah Ta'ala uşa kurbanlığını koşunu her bir lukmasıya bitti İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın farzallarından kul bub koyan kişilerini azat kıyanın sevabını Allah Ta'ala beradı dediler. Her bir lukmasıya bitteden İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın farzallarını içindeki kullikke çıkan adamlarda azat kıyanın sevabını beradı edip merhamet kıyan ekeller Ali Kerremallahu Vecehu Hazretleri. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem ise hadis-i şeriflerde merhamet kılarlar ki ya Aişe kumi udhiyeteki veşhidi biha fe inne leke bi evveli katratin takturu min demiha alel ardi en yagfirallahu ta'ala ma selefe min zunubik. Fekalet ya Resulallah alana khasseten em lil mu'minine amme. فقال عليه السلام بل لنا وللمؤمنين عامة صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها أنامزيا رسولumuz عليه السلام مرحمة قلب إيه عائشة قربانلیکی آیان جانوریزی تپسیده اوزیز تورین و شونه زبحیه اوزینگیز گواه بولین تپسیده توروب شو قربانلیکی سویلیب تورگن جانلیگیزی soyilishiga o'zingiz guvoh bo'ling. Chunki fa inna laka bi awwali qatratin taqturu min damiha ala al-ard. Chunki shu jonivorini avvalgi oqqan qoni oqib yerga tushligi bilan Alloh taolosi o'tgan gunohlaringizni kechirib yuboradi degan ekanlar. Avvalgi qoni bilan Alloh taolo sizni o'tgan gunohlaringizni kechirib yuboradi. Shunda Oisha onamiz aytibdilar ki ey Allohning rasuli bu faqat bizga xosmi yoki mu'minlarga ham ommatanmi bu deganlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga ham mu'minlarga ham hammaga ommatan shunaqa debdilar. So'yishligi bilan shu avvalgi oqqan qatra qoni bilan Alloh taolo bandani o'tgan gunohlarini mag'firat qilar ekan. وعن وهب بن منبه أنه قال أن داود عليه السلام قال إلهي ما ثواب من ضحى من أمة محمد عليه السلام قال ثوابه أن أعطيه بكل شعرة على جسده 10 حسنات وأمحو عنه 10 سيئات وأرفع له 10 درجات وله بكل شعرة قصر في الجنة. Vahb ibn Munabbah etenler, Davud aleyhissalatu vesselam Allah'tan sorabdiler ki, ey Rabbim, ümmeti Muhammediyenin içiden kurbanlı kıyan kişilerinin sevabı kanaka boladı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetlerinden kurbanlı kıyan kişilerine kendi sevap veresen, kendi acir veresen. Şunda Allah Ta'ala merhamet kıyanken ki, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetlerinden kurbanlı kıyan kişilerine verilen sevap şu kurbanlı kıyan canvarının cesedindeki her bitti tüküge 10 hasenatını yazaman ulardın nam-i amaliye. Kanayın? Bitti canvardı hap cesedinde kança min onu sanağını biz bilmesek gerek. Her bitti tüküge 10 acil veremem. Ve her bir tükü beraber de 10 ölenli günahını keçiremem. Ve her bir tükünü beraber de 10 yani 10 pahana ölenli derecatını, mertebesini huzurumda kurtaramam. Ve her bir tale şu tükü için kasun fil cenneti. Uşa kurbanlı kıyan kişilerge cennette bitteden kasır kuramen ve cariyetun minel huril ayn ve cennetteki hur illiyinlerden her bitte tüküge bitteden hur ayn biremen ve merkebun min zavatil ecnihati ve her bitte tüküge
qiyomat kunida qanotlik markablarni ato qilamanki xutuha muddal basor. U o'sha jannatda ularga ato qilgan markablarimni shu ko'zini shu qirqakka borsa qadami o'sha yerga yetib boradi. Uni ahli jannatlar minadilar va xohlagan tarafiga uchadilar. Ey Davud, bilmiysanmi albatta bandalarning qilgan qurbonliklari u qiyomat kunidagi minadigan markablaridir. Ey Davud, bu qurbonlik shunday narsaki turfa'ul baloya yawmal qiyomati. Shu qilgan qurbonliklari sababidan o'sha qurbonlik qilgan kishilarni balolardan, musibatlardan qiyomat kunida Alloh taolo xalos qiladi deb marhamat qilgan ekan. Xo'p, Zuhratur Riyoz degan kitobda mana shu gap kelgan. Ahmad ibn Ishoq aytadilar. Kanali axun faqirun. Mana bir faqir, kambag'al bir birodarim bo'lardi. Va kana ma'a faqrihi yudahhi kull sana. O'zi faqir bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham unga qurbonlik qilish vojib bo'lmasa ham har yili bitta qo'y so'yib qurbonlik qilaverardi. Falamma tawaffa sallaytu rak'atayn. Haligi birodarim dunyodan o'tgandan keyin 2 rakat namoz o'qidim va Allohim meni o'sha birodarimni xobimda tushimda menga bir ahvolni ko'rsatgin deb Alloh taologa duo qildim. Xo'p, ko'rsatsang men bir uni holidan so'rasam dedim. Fanimtu alal wudu'i tahorat bilan uxladim. Faraitu fi manami kannal qiyamata qad qamat. Va tush ko'rdim, tushimda qiyomat qoyim bo'pti. Hamma odamlar qabrlardan tirilib chiqibdilar. Fa iza akhi rakibun ala farasin ashhab. Qarasam haligi kambag'al har yili qurbonlik qiladigan birodarim bir kulrang otni minib turibdi. Uni oldida tuyalar ham bor ekan. Faqultu ya akhi. Shunda birodarimga aytdimki, "Ma fa'alallohu bika?" Ey birodarim, Alloh taolo senga qanday muomala qildi deb so'radim. Shunda haligi birodarim aytdiki, "G'afaroli. Alloh meni gunohlarimni kechirdi, mag'firat qilib yubordi" deb aytdi. Va yana men undan so'radim, "Faqultu bima?" Nima qilgan solih amaling bilan Xudo seni kechirdi? Nima amal qilding dunyoda? Qaysi amaling sababidan Xudo seni gunohingni mag'firat qildi deb so'radim. Shunda haligi birodarim aytdiki, "Bi sababi dirhamin tasaddaqtu bihi ila imro'atin ajuzatin faqiratin fi sabilillah." U hayoti dunyoda bir keksa, bir kampirni ko'rgan edim. U kampir kambag'al edi, miskin edi. O'sha kampirga Allohning yo'lida bir dirham, bir tanga ihson qilgan edim. O'sha qilgan ihsonim uchun Alloh taolo meni gunohimni kechirdi. Ha, bir kampir, miskina kampirga bir dirham ihson qilgan ekan, men Xudoning yo'lida shu qilgan ishim uchun Xudo meni gunohimni kechirdi. Va shunda men so'radimki, "Ma hadihin najoibu?" Bu oldingda turgan mana bu tuyalar nima? Shunda haligi kishi aytdiki, "Dohaya fid dunya." Bu meni hayoti dunyoda qilgan qurbonliklarim. Wallati arkabuha. Endi mana bu minib turganim kulrang mana bu ot avvalu udhiyati. Birinchi qilgan qurbonligim. Shunga Alloh taolo meni mindirib qo'ydi. Faqultu ila ayna qasatta. Va yana dedimki haligi birodarimga qaqa qarab ketyapsan? Shunda birodarim aytdiki, ilal janna. Jannatga qarab ketyapman dedi-da ko'zimdan g'oyib bo'ldi deb hikoya qilanlar Ahmad ibn Ishoq rahmatullohi alayhi hazratlari. Hop, Anas radhiyallohu anhu dan va Ali karramallohu vajhahu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam marhamat qilanlar. Qachon qiyomat qoim bo'lib odamlar qabrlaridan tirilib chiqadigan bo'lsalar, Alloh taolo farishtalarga aytar ekanki, "Ey farishtalarim, bu bandalarimni
piyada taşap koymaylar. Bular piyada yürümesinler. Belki bularını buraklarga, tüyelerge mindiriler. Çünkü bular hayatı dünyada merken minip yürüşke adetlenip kayandırlar. Bular piyada yürümesin. Çünkü dünyada hemmesiyem bir merkep minip yürüşke adetlengen. Kâne fil ibtidâi sulbu abihim merkebuhum. Çünkü şu bu bendelerim ibtidası da evveli de otalarının sulbları, otalarının belleri ülergen merkep bugün. Otalarını beli ülergen merkep bugün sulbu. Hop. Sonra batnu ummihim merkebuhum. Şimdi otadan onanı rahmiga o'tgandan keyin endi ikkinchi markabi onalarining rahmi onalarining qorni bo'lgan. Fahina waladatuhum ummuhum. Endi onalari bularni dunyoga keltirgandan keyin endi bularni uchinchi markabi fahijru ummihim. Onalarini quchoq bo'lgan. To titapoya qilib yurgunga qadar hiç kim ularda yerge koyup koymagan. Onası, başkası, hammasi kutarıp yürgen. Hop. Hullas kelam, summa unuqa abihim. Sonra iki yıl emip, inada ajlagandan keyin, bularının merkepleri, otalarının boynu bugan. Erkalab, otası, yelkasiga çıkarıp kutarıp yürgen. Summa al-furusu wal-bigal. Katta bo'lib endi voy yetgandan keyin bularning markabi otlar, hachirlar, tuyalar bo'lgan quruqlikda, dengizlarda bo'lsa kemalar, qayiqlar bo'lgan. Xullas kalom faqatgina markabda yurib shu markab minishga odatlanib bular omonatni demak topshirgan. Endi dunyodan o'tgandan keyin bularning markabi nima bo'ldi? Fa'anaqu ihvonihim. Birodarlarining yelkasi bo'ldi endi. Tobutga solib, yana yerga qo'ymasdan yelkasiga ko'tarib, odamlarning yelkasi bularga nima bo'ldi? Markab bo'ldi. Endi qabrdan tirilib chiqqanlaridan keyin bular piyoda yurmasinlar, chunki markab minishga bular odatlanganlar. Va endi bularni hayoti dunyoda qilgan qurbonliklarini o'zlariga olib kelib beringlar. Mana shu qurbonliklarini jonurlarni endi bular minsinlar deb Alloh taolo marhamat qilar ekan. Shuning uchun hadis shariflarda kelar ekanki, azzimu dohayakum fa innaha ala siroti matoyakum. Qurbonlikka katta, ko'rkam, baquvat jonivorlarni so'yinglar, chunki u qiyomatda sizlarni markablaringiz bo'ladi degan ekanlar. Sizlarni kutarış gerek o. Şunun için katta canavarlardı, kurbanlıkta soyilerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hop, merhametli genekeller. Yine bünge bir hadis-i şerif Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eterler ki men karrabe kurbanen. Kim dünyada kurbanlıksa izâ kâme min kabrihi. Endi o adam kıyamet gününden kabirden tirilip çıkandan kin ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi. O'sha qilgan qurbonligini qabrini tepasida turganini ko'radi. Fa idza lahu surujun min az-zahab. Endi haligi qurbonlikka so'ygan hayvoni tepasida, qabrini tepasida kutib turibdimi? Uning egallari, jabduglari tillodan bo'ladi, ko'zlari jannatning yoqutlaridan bo'ladi, shohlari tillodan bo'ladi. Shunda haligi qabrdan tirilib chiqqan kishi aytadiki, "Man anta va ayyu shay'in anta? Sen kimsan o'zi? Nimasan sen? Naraytu ahsana minka. Sendan chiroyliroq, sendan ko'rkamroq bunaqangi narsani ko'rmagan edim." Shunda haligi aytadiki, "Ana qurbanuka allazi qarrabtani fid dunya. Men seni dunyoda qilgan qurbonligingman. Irkaba ala zahri. Menga mingin" deydi. Haligi qurbonlik qilgan kishi qurbonligiga minadi va yazhabu bihi bayna as-samoi wal ardi ila zillil arsh. Haligi qurbonlikka so'ygan jonuri yelkasiga mindirib osmon va yerning o'rtasida uchib
aşni soyasini ostiga olib boradi, eltib qo'yadi deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan ekanlar. Xo'p, yana oxirgi hadis ala innal udhiyata min al a'malil munjiya. Ogoh bo'ling, albatta qurbonlik bu sizni najotga olib chiqadigan, najotga erishishingizga sabab bo'ladigan amallardandir. Kim qurbonlik qilsa, qurbonlik sababidan dunyo va oxiratni yomonligidan xalos bo'ladi, qutuladi deb Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam marhamat qilgan ekanlar. Xo'p, endi muhtaram birodarlar, qurbonlik kimlarga vojib deysa, har bir kishiki zakot nisobiga yetgan pullari, zakotga yetarli darajada mablag'i bor bo'lgan har bir kishiga qurbonlik qilish vojib. Haligi aytildi-yu, xohlasa yahudi bo'lib o'lsin, xohlasa nasroniy bo'lib o'lsin, agar qodir bo'lib so'ymasa, yo'lmasa bizim masjidlarimizga yaqin kelmasin deyildi. O'sha kimlarga aytilgan? Xuddi mana hozir aytganimizdek, zakot nisobiga yetarli mablag'i bo'la turib qurbonlik qilmagan. Ana shu odamlarga qattiq va'id ular. Demak, vojib ekan. So'ymagan odam qattiq birodarlar, xo'p, gunohkor bo'ladi. Endi bir narsa, yana muhim masala bor mana shu joyda fiqhi. Bilasizlar, zakot sizga farz bo'lishligi uchun pulingiz, xo'p, nisob miqdoriga yetgan bo'lishlik kerak va bir yil aynalgan bo'lish kerak u pul. Lekin qurbonlikda bir yil aynalgan bo'lishligi shart emas. Masalan, mana bugun men masalan zakotga yetarli mablag'ga ega emasman. Hatto arafa kuni ham menda zakotga yetarli pul yo'q. Lekin qurbon hayiti kunida menga shunaqangi bir mablag' bo'lib kelib qoldi, zakot nisobiga yetgan ekan. Yetarli mablag'. Menga nima bo'laveradi? Qurbonlik qilish vojib bo'lib qolaveradi. Tushuntira oldimmi? O zakotda bir yil aylanish kerak, pulingiz. Qurbonlikda bir yil aylanishlik demak shart emas. Yo bo'lmasa buni teskarisiga tushuntiradigan bo'lsam, hozir bir odam zakot nisobiga yetarli puli bor. Xo'p, zakotga qodir, qurbonlik ham qilmoqchi. Lekin qurbon hayiti kuni puli yo'q bo'lib qoldi. Ana shu odamga ham nima ekan? Qurbonlik vojib bo'lmaydi. Tushuntira oldimmi? Xo'p. Va innama tajuzul udhiyatu min arba'ati asnafin min al-hayvan. Endi qurbonlikka so'yiladigan hayvonlarning turi 4 ta bo'lar ekan. Tuya, qora mol, qo'y va echki. Erkagi ham ularda, ayollari ham. Ya'ni urg'ochisi ham, modasi ham. Yana nima deydi? G'unajin ham bo'laveradi, novvos ham bo'laveradi. Biya ham bo'laveradi deydi. Nima u tuyani nimasi nima deydi? O'sha tuyani urg'ochisi nima deydi? Xullas kalam o'sha. Demak, erkagi ham, ayolini ham so'ysa bo'laveradi. Endi xo'p, va minal baqori ma tammat lahu sanaton. Qora mollardan qurbonlik qilmoqchi bo'lgan kishi 2 yasharga to'lganini olib qurbonlik qiladi. 2 yoshga to'lgan bo'lish kerak. Xo'p, tuya mollarni, endi tuyaniki muhtaram birodarlar 5 yosh. Qora molniki 2 yosh, tuya 5 yashar bo'lish kerak. Endi tuya bilan qora molni bir kishidan to 7 kishigacha qilsa bo'laveradi. Lekin hammasining maqsadi qurbonlik bo'lishlik kerak. Nozik masala shu ham, ichidan bittasining maqsadi go'sht bo'lsa ham, hammasidan joiz bo'lmaydi. Hammani qurbonligi barbod bo'lib qoladi. Shuning uchun niyatni to'g'irlab, o'sha to'planib mol yoki tuya so'ymoqchi bo'lganlar mana shuningizga e'tibor berishligi kerak. Xo'p.
Endi yine mana shu joyda bir masala. Ko'p shu qurbonlik qiladigan kishilar mana shuni har yili aytaveramiz, takrorlayveramiz. Baribir ko'p odam shunga e'tiborsiz bo'ladi. U qaysi desa, qurbonlikni so'yish vaqti. Ko'p odamlar hayitdan oldin so'yib oladi. Ana shuni ham nima ekan mumkin emas. Va avval vaqtiha ba'da salati fil misr va la yuzbahu qablaha bi xilofil qura va axiruhu qabla g'urubil yawmi thalis. Ana qurbonlik so'yishlikning avvalgi vaqti hayit namozidan keyin. Ba'zi bir kishilar bor ekan, nima haligi qaytdan o'ylab topgan marosimlar bor-u, hayit osh qilaman, boshqa qilaman deb u namozga ham kelmasa kerak-da unaqangi odamlar. Bir yilda bir hayit ham o'qimasa kerak-da. Namozdan oldin so'yib tayyorlab qo'yar ekan. U nima bo'ladi desa, u oddiy bir ihson bo'ladi, sadaqa bo'ladi-yu, qurbonlik bo'lmaydi. Ozgina sabr qilib turilsa, namozdan keyin so'yla. Endi oxirgi qaysisisa, va axiruhu qabla g'urubil yawmi thalis. 3-chi kunini quyosh botguniga qadar. Ha, hamma faqat 1-chi kunida so'yib olish shart emas. Oxirgi kunini quyosh botgunga qadar so'ysiz ham bo'laveradi. Endi mana shu yerda yana bir masala ekan, wal afdalu an yazbaha bi nafsihi. Endi qurbonlikni savobi ulug' bo'lishligi uchun afzal ish, agar so'yishni bilsa, o'zi so'ysa afzal bo'lar ekan, savobi ham ulug' bo'lar ekan. Qassobga so'ydirmasdan, ha, bilsa, o'zi so'ysa yaxshi bo'ladi. Agar bilmasa, qassobga so'ydirsa ham bo'laveradi. Lekin bittagi mustahab ish o'sha so'yib turgan vaqtida tepasida o'zi hozir bo'lsin. Ha, chunki ulug'larimiz aytadilarki, ushlab turgin deyishardi. Hali yuqorida hadislarda keldi-ku, avvalgi oqqan qoni bilan Alloh taolo xob gunohlarni kechirib, mag'firat qilib yuboradi. Mana shunisiga ham e'tibor qaratish kerak. Xob. Yana bitta ikkita shuna savollar bor. Ko'p takrorlanaveradi shu. Qulog'i dumi dumbasidan ba'zisiga nuqson yetgan yoki kesilgan hayvonni qurbonlik uchun so'yish mumkinmi degan savol bor. Bunga javob shuki, ushbu a'zolarning 3dan biri yoki undan ko'pi yo'q bo'lsa, qurbonlik uchun so'yish joiz emas. Ammo 3dan biridan oz miqdori yo'q bo'lsa, qurbonlik qilsa bo'laveradi. Shuningdek, qulog'ini 3dan birini ketkazmagan holatda tamg'a yoki belgi qo'yilgan bo'lsa yoki quloqni ikkiga yorib qo'yilgan bo'lsa ham bunday jonliqni qurbonlik uchun so'yish joizdir. Ikkita quloqdagi nuqson bir-biriga qo'shilmaydi, balki har bir quloqning o'zi alohida hisob-kitob qilinadi. Hali bir qabza deyishardi o'sha ulug'larimiz, shu quloqni shunday ushlasang, qo'lingga kirsa bo'ldi deyishardi. Ha, 3dan biridan demak ozrog'i kesilgan bo'lsa mumkin. Yo masalan, 40 belgi solib qo'ygan, shu tog'poqqa chiqaradigan o'sha cho'ponlar o'zini qo'yini ajratish uchun belgi solib qo'yadi-yu, 40 o'rtasidan kesib qo'ygan, ular bo'laveradi. Keyin bunda masalan 3dan biri, bunda 3dan biri kesilgan ekan, ikkalasini qo'shib turib hisoblanmaydi. Ikkovsi alohida alohida demak hisoblanadi. Fatavoi Hindiyada shunaqa kelgan. Xo'p, endi beparvolik qilib qurbonlik qilmagan kishi nima qiladi degan savol. Hanafiy mazhabimizga ko'ra, qurbonlik zimmasiga vojib bo'lsa-da, unutish, beparvolik va ba'zi bir boshqa sabablar bilan qurbonlik qilmagan kishi shu yilning hisobidan bitta qurbonlikka yaraydigan qo'yning qiymatini kambag'allarga berishi vojibdir. Birorta bir tashvish bo'lib qolgandir, masalan. Endi beparvolik bilan unutib qo'yadigan ish emas endi. Shunaqangi vaziyatlar bo'ladi. Imkoniyat qilib so'yalmagan bo'lsa, o'tib ketdi endi. 3-chi kuni quyosh botdi. Endi nima qiladi desa, shu yili qurbonlikka o'rtacha masalan 3 million so'mlik qo'y nima qilinibdi? Qurbonlik qilinibdi o'rtacha. Shuni miqdorini nima qiladi?
fakir miskillerge bir varış üge vacib buladı. Bunun üstüge ise zimmesindeki vacibini keçirgen üçün tavba kılıp istiğfar etedi. Bunu tarkılış o hazilekem günah işimiz aslında. Şimdi beparvalı yıktı. Ondan ki şimdi istiğfar tavba kılıp Kudanı özge yığılaydı keçirişini soruydu. Hop. Endi muhtaram birodarlar, yana birda narsa internetlarda rasa aynaldi. Bizga ham savollar juda ko'p berildi. Qurbonlik qilishni niyat qilgan kishi tinnoq va sochlarini olmaslik kerakmi degan savol bor. Mana menga ham bir necha odamlar shu savol bilan murojaat qilishdi, uni aytib berdim. Yana takror bo'lishligi uchun Imom Azam rahmatullohi alayhiga ko'ra qurbonlik qilmoqchi bo'lgan kishi saç ve tırnaklarını alış mubah amel seneladı. Hohlasa alışı ya ki almasligi mümkün. Hanefi mezhebinin kengi ulamaları hadis-i şerifteki buyruk müstehabni ifade kıladı digerler. Bunga göre kurbanlık kılmakçı bulgen kişiler kurbanlık kılgünlerine kadar saç ve tırnaklarını almaslikleri mendub, yakşı amel seneladı. Lekin saç ve tırnaklarını alsalar ham makruh bo'lmaydi. Bir narsa yozib qo'ygan edim, hozir shuni ham o'qib beraman sizlarga. Bu qaytdan kelib chiqdi bu raqam deilsa, o'sha bemazhab kishilar bu gapni chaynadirasa. Bemazhab odamlar mazhabni tan olmaydigan kishilar yo bo'lmasa hadisni zohirini ko'rib turib şunu gapirib yürüyedigen adamlar bu narsani tarqatib yubordi. İnternette tulip gitti. Mana şunga mesela sizlerge hazır. Etedigen gapim. Hop. İmam-ı Nevavi rahmetullahi aleyh etediler ki özlerinin mecmu' kitabları da mezhebuna enne izalete şa'ri ve zafri fil aşri limen arada tazhiyete makruhun kerahaten tenzihaten hatta yudahhi. وقال مالك وابو حنيفه لا يكره endi mana imom navoviy o'zlarining kitoblarida aytiblarki imom malik va abu hanifa rahmatullohi alayning mazhablarida qurbonlik qilishlikni iroda qilgan kishi sochini tirnoqlarini olishligi hargiz makruh emas deganlar bu boshqa mazhablarda masalan hop imom malik İmam-ı Şafi'i yüstehabbu imsakul muslim anil akhzi min şa'rihi ve alfarihi hatta yentehye minel udhiyati yara ulema'ul hanabileti ennehu yecibu alel muslimi el iltizamu bi'adami qassi şa'rihi ve azafirihi ve enne hâza emrun vacibun ve yuhramu muhalefetuhu İctema'a aglabul ulema'i ennel imtina'a an kasri şa'ri vel azafiri huve sünnetun anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Mene ulema'lenne akselleri icmak'ı gengep şu ki tırnak bilen saç sakallarını almaslik kurbali kılıçlı irade'ı gengişi şunu almaslik bu sünnet, o farzenmez, vacibenmez nabada ab koyadiyanmese o makruhenmez diyene kelle. Yaxshi sanalgan ish xolos. Xo'p, yana oxirgisi mana takbiri tashriq qachon va qanday aytiladi? Takbiri tashriq qurbonlik kunlari takbir aytib Alloh taoloni ulug'lashdir. Takbiri tashriq Arafa kuni bomdod namozidan boshlanadi. 20-chi kuni hayit bo'lsa 19-chi kuni bomdod namozidan boshlaymiz. Bunga hamma ulamolar ittifoq qilganlar, fatvo berilgan. İmam Abu Yusuf ve İmam Muhammed'in sözleriye göre takbir-i teşriqinin ahirge vakti kurban hayeti 4. gününün asıl namazda tügeydi. Yani Arafa, kurban hayeti ve ündenkin 3 gün cami 23 namazdan ibaret buladı. Her bir farz namazdan kiyin Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber ve lillahil hamdib etiladi. Hop. Cemaat bilen okuluyen farz namazlarının salamlardan kiyin etiladi. Hop, iktida okuluyen bu ise ayol hem misafirge hem vacib buladı. Ayollar takbiri teşriğini mahfi etedi. Erkeklerge hoşab cahri etmeydi. Hop, bu meselenin ihtiyat tamamını olgan ulamalarımız İmam Abu Yusuf ve İmam Muhammedler etkeller. Hullas kelam.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunga buyurganlar, sahabeler şu cemaat joylarga kirib qolsalar ham şu ayyomi tashrif kunlarida ovozlarini ko'tarib takbir aytardilar. Zayyinu a'yodakum bit-takbir deb hadis sharifda Rasululloh sarohatan ham aytganlar, ya'ni aydlaringizni, hayitlaringizni takbir bilan ziynatlanglar, chiroyli qilinglar deb Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlar. Alloh taolo barchalarimizga ushbu kirib kelib turgan Qurbon hayiti bayramini o'z muborak qilsin. Alloh taolo qodir bo'lgan kishilardan qurbonliklarni o'zi qabul aylasin. Alloh taolo ihsonlarini mukofoti o'laroq qiyomat kunida jannatlarda va'da qilingan darajatlarda Alloh taolo hammalariga nasib va muyassar aylasin. Alloh hammamizni eshitganlarimizga amal qilishlikni o'zi nasib aylasin.